dardingni sev valeriy sinelnikov qirq uchinchi qism tana a'zolarining pir pir uchishi va serharakatlik bu ikki kasallik ko'pincha bolalarda uchraydi bunday xatti harakat sabablaridan biri ota onalarda bolalarga nisbatan mehr muhabbat yo'qligi bunday bolalarning ota onalari ong ostida bolalarni yo'q qilish programmasi bo'ladi oldin bu masalan onaning abort qilish istagi yoki homiladorlik o'z vaqtida bo'lmagani va xohishiga qarshi bo'lgani haqidagi yo'l o'ylarida namoyon bo'lsa keyin bola tarbiyasi hayotda o'z o'rniga ega bo'lish shaxsiy hayot ko'rishga halal berayotgani haqidagi o'ylar bo'lishi mumkin ko'pincha ota onaning bir biriga nisbatan adovati nafrati bu kasallikning yuzaga chiqishiga sabab bo'ladi ota ona o'z uz, harakatlarini o'zgartirib bolalarni chin dildan yaxshi ko'rishni boshlasa bola shu zahotiyoq tinchlanadi men bu sabablarni faqat amaliyotimdagina uchratganim yo'q mening o'g'limda ham bir vaqtlar xuddi shunday xulq atvor paydo bo'lgan edi o'sha paytlarda men ishimga butunlay berilib ketib o'g'limga nisbatan qiziqishim butunlay yo'qolgan edi men uchun o'g'lim bilan gaplashishdan ko'ra kompyuter yonida o'tirib kitobim ustida ishlash qiziqroq edi bundan tashqari oilaviy hayotimda muayyan o'zgarishlar bo'layotgan edi xotinimning ham menikiga o'xshagan programmalari bor edi qisqasi biz o'zimiz bilan ovora bo'lib bolani unutib qo'ydik bola darhol mehr tanqisligiga o'z munosabatini ko'rsatdi hamma narsani taroziga solib ko'rib o'g'limga oilamga ishimga munosabatimni o'zgartirishimga to'g'ri keldi bola tinchlanib bizning mehrimizni his qila boshladi lekin baribir ba'zida u o'zini faol tutadi asosan maktabdagi mashg'ulotlarda men bolalarga muhabbat bilan ishimga ayolga insonlarga va bu olamdagi jamiki narsalarga nisbatan muhabbatni uyg'unlashtirishni o'rganishda davom etyapman chunki o'g'limning sog'lig'i mening fikr va tuyg'ularimga bog'liq ekanligini bilaman uyqusizlik uyqusizlikning sababi juda oddiy qo'rquv bezovtalik kurash behalovatlik bularning hammasi sizga bo'shashishga kundalik tashvishlarni unutishga halal beradi sizning ong osti aqlingiz uyqusizlikni keltirib chiqarib hamma uxlab yotgan tungi payt hisobiga sizni bezovta qilayotgan muammolarni hal qilishga harakat qiladi lekin o'z vaqtingizni o'zingiz olishingiz oz bema'nilik muammolar yechimiga yondashuvni o'zgartirish kerak men tinch va qattiq uxlashning ajoyib va menimcha yagona yo'lini bilaman bu o'z o'ziga insonlarga hayotga ishonishni o'rganish aytganlaridek ertangi kun o'z g'amini o'zi yesin uyqusizlikning boshqa sabablari ham bor doktor men yarim yildan buyon uyqusizlikdan aziyat chekaman menga yordam bering dedi bir ayol sizga uxlashga nima halal berishni bilasizmi so'radim undan ha bilaman javob berdi u meni aybdorlik tuyg'usi tinch qo'ymayapti shu tuyg'udan qutulsam tinch uxlashimni yaxshi bilaman menga yordam bering sog'lom va tetiklashtiruvchi uyg'uning asosiy sharti faol hayot tarzi va ruhiy osoyishtalikdir quloq quloqlar eshitish va tinglash qobiliyatini ifodalaydi quloqdagi muammolar birovlarni eshitish tinglash ularning fikrlariga quloq tutishni istamaslikdir quloq og'rig'i atit mastoidit bu atrofdagilarning gapini eshitish va qabul qilishni istamaslik natijada ong ostida g'azab va nafrat to'planib kasallanishga olib keladi bir kuni men taniydigan turmushga chiqqan bir ayolnikiga onasi mehmonga kelibdi kelibdi ular turli shaharlarda yashab anchadan buyon ko'rishmagan ekan u bir necha kunga kelgan lekin shu bir necha kun ichida boshqa oilaga o'z hayotiy tajribasini kiritmoqchi bo'lardi kuni bilan kir yuvar tozalar buyumlarning joyini o'zgartirar biror narsaga nisbatan noroziligini bildirardi tanishim onasiga yashagandek yashashni istamasdi uning aytishicha onasining oilasida hech qachon mehr muhabbat bo'lmagan onasi o'zini yomon ko'rgan otasi tez tez ichib turgan ekan tanishim o'z hayot tarzini yaratgan va bu unga yoqardi bir necha kun ichida onasining gaplarini eshitishni istamaslik g'azab nafrat to'planib qolgan natijada onasi ayni ketadigan vaqtda uning chap qulog'i yaxshi eshitmay qolgan qulog'iga suv kirib yalin'lanish boshlangan yoshligida ham shunga o'xshash hodisa -e bo'lgan odatda quloq og'rig'i yosh bolalarda o'z tuyg'ularini ifoda eta olmagani tufayli paydo bo'ladi ularning tushunchasiga qo'rquv halal beradi uyda shovqin ota onasi yoki yaqinlari orasida janjal bo'lsa bola bunga quloq og'rig'i bilan javob beradi va shu yo'l bilan ota onasiga menga e'tibor qaratinglar menga tinchlik osoyishtalik va oiladagi totuvlik kerak demoqchi bo'ladi lekin kattalar buni har doim ham tushunisharmikan karlik quloqda shovqin kimnidir yoki nimanidir qattiq yoqtirmaslik boshqa nuqtai nazarlarni eshitish tushunish qabul qilishni istamaslik bunga qaysarlik g'urur yo'l qo'ymaydi ichkarida olamga nisbatan kuchli tajovuz to'planadi va bu eshitish qobiliyatining pasayishiga olib keladi haqiqatdan ham odam eshitish va tushunishni istamasa shu yo'l bilan o'zini tashqi olamdan keladigan ovozdan ajratib qo'yadi va ong ostining karlikni keltirib chiqarishdan boshqa iloji qolmaydi nima deb o'ylaysiz odam doim seni eshitishni xohlamayman degan gapni aytaversa nima bo'ladi bir yigitning chap qulog'i yomon eshitardi i̇ş eshitish qobiliyati u armiyada xizmat qilib yurgan paytlarda pasaygan ong osti bilan muloqotdan kasallikning sababi u bilan ota onasi o'rtasidagi kelishmovchilik ekani aniqlandi bilasizmi so'zlab berdi u menga o'shanda men bir ayol bilan tanishdim uning bolasi bor edi u mendan to'rt yosh katta edi biz faqat menga harbiy qismdan chiqishga ruxsat berilganidagina uchrasha olardik xolos menda unga nisbatan iliq tuyg'ular uyg'ondi ustiga ustak bundan oldin men ayollarni bilmasdim ota onamga xat yozib uylanishim mumkinligini lekin shubham borligini xabar qildim hammasi shundan boshlandi ota onam yonimga harbiy qismga kelishdi meni yo'ldan qaytarmoqchi bo'lishdi hayotdan har xil salbiy misollar keltirishdi ayolni haqorat qila boshlashdi asosan onam jon jahdi bilan tirishardi ular qancha ko'p gapirishsa men shuncha kam eshitishni xohlardim quloq kasallanishi doim ichki qarama qarshilikni ko'rsatadi siz o'z ichki ovozingizga quloq solishni o'z öz o'zingizni eshitishni o'rganishingiz kerak ong ostidagi ziddiyatlarni yaratishingiz kerak eshitish nevriti bu kasallik kimnidir tinglash natijasida kelib chiqqan kuchli asabiy zo'riqishni aks ettiradi qabulimda chap qulog'ida eshitish apparati taqib olgan bir ayol o'tiribdi uch yil oldin vrachlar unga eshitish nervi nevriti tashxisini qo'yishgan va apparat taqib yurishni tavsiya qilishgan ayol o'z kasbi tufayli kishilarning shikoyat va iltimoslarini eshitishiga to'g'ri kelgan yil oxiriga kelib ish to'planib qolgan va u gripp bilan og'riganiga qaramay ishlarni bajargan tik oyoqda o'tkazilgan gripp va kuchli asabiy zo'riqish eshitish nervining nevritiga olib kelgan